har bitta farzandni niyati, orzulari bo'ladi. Ya'ni o'sha ota-onani umraga, hajga olib borishlik niyat qiladi. Sizlarga birodarlar, bugun mana Abdurahmonjon yonlariga keldik. Nima deydi? Qulay sharoitlarga ega, ortiqcha sarsongarchiliklarsiz, ishonchli umra jamiyatidan umraga jo'natmoqchi bo'lganlarga batafsil ma'lumotlarni beramiz. Oktyabr oylariga paketlarimiz qanaqa bo'lyapti, sharoitlarimiz qanaqa bo'lyapti, hammasini qo'ldan kelgancha inshaalloh sizlarga yordam beramiz. Abdurahmonjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sonlaringiz yaxshimi? Charchayapsizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshi oldingizmi? Rahmat. Endi o'sha obunachilarimizga polniy ma'lumotlarni bersak. Xudo xolasa. Bo'ldi aka, xudo xolasa o'sha ota-onamizni umra jo'nataman degan niyat qilganlarga, xudo xolasa hammalariga bu ishonchli firmani tavsiya qilamiz. Endi bizni firmamiz, bizni paketlarimiz, bizni reyslarimiz asosan aka Toshkentdan Farg'ona, Andijon hamda Namangan viloyatlaridan bo'ladi. 4 ta viloyat. 4 ta viloyatdan bo'ladi. Har 2 kun, 3 kunda reyslarimiz bor va yana bizning reyslarimiz to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz Jiddaga, Madinaga tushadi ziyoratchilarimiz. To'g'ridan to'g'ri. Albatta. Malakali 50 boshlar ularda xizmatlarda bo'lishadi. Hozir haligi 50 boshlarni ham haligi shunchakilari bas, o'sha yerlarda tajriba orttirgan, 3-4 yil, 5-6 yil bilan ishlagan 50 boshlar hammalari o'sha ziyoratchilarda hammalari xizmatlarda bo'lishadi. Xudo xolasa. Xo'p, endi Madinada necha kun bo'linadi? Makkada necha kun bo'linadi aka? Madinaga borilganda 2 kecha 3 kunduz Madina Munavvarada mehmon bo'lishadi aka, xudo xolasa. Birinchi Madina Munavvarada 2 kecha 3 kunduz Madina Munavvarada mehmon bo'lishadi. 2 mahal issiq taom beriladi. Keyin bizni mehmonxonamiz ham mana bu Masjid Nabaviyda o'rtasidagi masofasi 350-400 metr atrofida. Ya'ni hojidog'i hojilar bemalol piyoda xotirjam yurib, masjidga kirib, ibodatlar qilib chiqish imkonlari bemalol bo'ladi. Avtobuslar qo'yilgan, ha? Avtobuslar qo'yilgan aka. O'zi mehmonxonamizdan haramgacha bo'lgan masofa piyoda kirib chiqishaveradi. Endi Madinada kunlari tugagandan keyin Makka Mukarramaga borilayotganda chiroyli, shinam, pokiza avtobuslar xizmatlarda bo'ladi borish Makkaga. Nimada yana bitta narsa gapingizni tanlab qo'ydim. Madina Munavvaraga borilganda hozir mana sizga ham ko'p savol bo'lsa, bizga ko'p savol bo'ladi-da. Menga hozirgi nimalarda ko'p savol bo'ladiki, ravza masalalari nima bo'lyapti? Eng dolzarb mavzu aka o'zi. Ya'ni Madina Munavvaraga borgandan keyin ravzaga kiramizmi, kirmaymizmi? Ya'ni oldinlari o'tganlar qachondir bir borganimizda armon bo'lib qolgandi, kirolmagandik degan savollar ko'pda aka. O'sha narsalarga biz oydinlik kiritadigan darajasida hozir mana Xudo xohlasa shu paytga bizni grupamiz, bizni firmamizdan borgan hojilarimiz yoki hojdagi hojonlar hammalari Ravza Sharifga kirib chiqishdi. Kirib chiqishdi, bundan bag'in kirib chiqishadi xudo xolasa inshaalloh bizning tomoniga diqqatliroq bo'lasizlar xudo xolasa. Xo'p, yana bitta savolim, misol yosh katta insonlar qanaqa bo'ladi? U yerda bir kalaskalari bormi, yo ba'dan olib borish kerakmi, yoki dori-darmonlarini ichib yuradigan odamlar bo'ladi. Shunaqalar qanaqa bo'ladi? Juda yaxshi savol bo'ldi aka. Yosh katta hojdagi xotinlarimiz bor, ularda agar o'zlarida kalaska bo'lsa, uylarida olishgani yaxshi. Nimasi yaxshi? Ya'ni aeroportlarda hojdagi hojilarni ochirib yurishaveradi. Ya'ni kalaska bilan. U kalaska hech qachon kiloga ham hisob kitob qilinmaydi, boshqa qilmaydi, o'sha bagajga to'g'ri. Yo'q, kalaskalar yo'q deyiladigan bo'lsa, borilganda mehmonxonalarda misol uchun kalaskalar bo'ladi. Kalaskalar bor. O'sha mehmonxona xodimlari yoki 50 boshga murojaat qilishsa, mana dadamdilar, ayamdilarcha kalaska kerak hojaga deb 50 boshga aytsa, 50 boshga endi 50 ta odamni bir nimasidan yuradi-da. Esi keladi, bo'ldi bu hojdog'iga kalaska kerak ekan deydi. Borib mehmonxona xodimlaridan yoki nimadan kalaskani olib hojdog'ilarga berishadi. Foydalan bo'lib yana qo'yib ketishaveradi. Ketishaveradi. Endi mana dori-darmonga keladigan bo'lsak, o'zi asli dori-darmonlarimiz bor. Tibbiy xizmatimiz bor-da, hamshiramiz bor, dori-darmon bor, faqat odamni mana o'zidan doimiy ichib yuradigan dorisi bo'ladi. Uni o'zi bilan uni o'zlari olishadi. Chunki erta topish qiyin masala bo'ladi. Lekin odatiy birinchi yordam dorilarimiz hammasi bor. Hamshiramiz uni bor. Lekin odamni o'zi uchun qanaqadirki davleniya dori ichib yuradi, qanaqadir dori ichib yurishadi. Uni ovozlar bilan olishsa, xuddi olishsa, muammo bas. Endi yosh katta insonlar hatto haligi shu tomonlarni ham aytib o'tib ketganimiz, o'tgan safargi videomizga kommentariya yozishibdi. Xo'p, endi ziyoratlarda qabul qilingandan keyin bir yana qo'shimcha bir sayohatlar ham bormi? Albatta bor aka. O'zi Madina Munavvarada Madina ziyorati bor-da. Madina ziyoratida o'sha Uhud tog'i, Qubo masjidlari, Qiblatan masjidlariga hamma ziyoratga borishadi. O'zi firma tomonidan bor.
va yana xurmo bog'iga boriladi. Ko'p joylarda xurmo bog'ida, ya'ni xurmo bog'iga kirib, xurmo xarid qilib, yana hojilar qaytib ketishadi. Bizda bunaqa narsa yo'q aka. Chunki kun bo'yi ziyoratda yurgan, charchagan hoji tog'a hojonalarimiz xurmo bog'iga borib, ozgina madaniy hordiq chiqarib, bizni shu ozgina bir osh tashkil qilganmiz, ziyofatimiz bor. Ya'ni tamaddi qilib olishadi, ziyofat oshimiz bor. Necha kun davom etadi safarimiz? Safarimiz 14 kunlik hoji aka. Safarimiz 14 kun davom etadi, xudo xolasa. Xo'p, endi paketlarimiz qanaqa bo'lyapti? Eng qiziqarli joyi, obunachilarimiz ko'p so'ragan joyi. Paketlarimiz endi o'sha Madina Munavvaradagi paketlarimiz aytib o'tdik-ku, 2 kecha 3 kunduz bo'lishadi, ravzaga kirishadi, ziyoratlar bo'ladi, xurmo bog'da oshlar bo'ladi, hammasini aytib o'tgan bo'lsak, endi 2 kecha 3 kunduzdan keyin xudo xolasa Makka Mukarramada yo'l olishadi. 50 boshimiz Makkaga borishlaridan oldin dars o'tib berishadiki, ehrom qanaqa kiyamiz, umrani qanaqa qilamiz degan darslar o'tib berishadi. Keyin Madinadan Makka yo'lga chiqilganda yo'lda Zulhulayfa miqotga kirib, 2 rakat namoz o'qib, umrani niyatini qilib, Makkaga tomon yo'l olishadi. Xudo xolasa, Makkada ham hoji aka pokiza shinam mehmonxonalarimiz kutib turadi ularni. 50 boshlarimiz birga olib borib, shinam mehmonxonaga joylashtirib, u yerlarda tamaddi qilib olishadi. Keyin bir ma'lum vaqtda gaplashib 50 boshimiz o'sha hoji tog'a hojonalar birgalikda Allohning baytini, umrasini tavofini qilishadi aka, xudo xolasa. Endi umra tavoflar qilib olishgandan keyin 50 boshida o'zi tushuntirishadi, mana bu haramga bunday kiramiz, metda bunday yuramiz, mana narsa bunaqa qiladi, o'zi tushuntirishadi, boshqa bo'ladi. Xudo xolasa, hojilar qiynalishmaydi. Madinadagi Makkadagi mehmonxonamiz masofasi ham Masjidil Haramga 1,5-2 kilometr atrofida bo'ladi. Avtobuslarimiz tinim bilan qatnashadi. 4 ta avtobuslarimiz bor. Keyin o'sha zatmaxshi qo'shimcha ziyoratlarimiz bor. Ya'ni qo'shimcha sayohatlarimiz ham bor. O'zi ziyorat alohida, sayohat alohida bo'ladi. Sayohatga misol uchun xohlovchilar chiqadi, xohlovchilar ibodatini qilib nima qiladi? Unda muammo yo'q. Lekin bizning firma tomonidan albatta hamma yoq qilib beriladi. Ziyoratga ziyorat, sayohatga sayohat qilib beriladi. Tanlov nimalar o'zlarida bo'ladi hojilarimiz. Ya'ni yo ham hammamizni Alloh chaqirsin, birgalikda boraylik. Ajomas shu obunachilarim bilan borib qolishim Xudo xolasa aka, albatta, xudo xolasa inshaalloh. Endi paketlarimizni aytib o'tsangiz obunachilarimiz. Makka paketimizni to'liq aytmadik. O'sha Makka paketimizda, Makka Mukarramada mehmonxonalarimizda 3 mahal o'zbek milliy taomi bo'ladi. Ya'ni o'zimizdan borgan oshpazlarimiz 3 mahal o'zi O'zbekistonda o'zimizda ovqatlarning bir ta'mini inshaalloh qo'ldan kelgancha his qildirishadi inshaalloh. Keyin yana bizda bitta narsa borki, o'sha Makka ziyoratlariga chiqishadi-ku, Arafat tog'iga borishadi, Nur tog'lariga, Savar g'orlariga borishgandan keyin, bizni ziyoratchilarimiz haligi yaxshi dam mehnatga hamdam deydi-ku, yaxshi bir dam olishsa, ibodatga kuchot bo'lsin deb nimaga olib boriladi? Qizil dengizga ozgina bir madaniy hordiq chiqarishni, Qizil dengiz sayohatga olib chiqaradi. Qizil dengiz, kemalarda Qizil dengiz sayohatga borishadi. Yana bir qo'shimcha tariqamiz bor, aka bizda to'xtamaydi. Nimalar, sayohatlar. Hoji tog'a hojonalarga o'sha Rojihin degan masjid bor. Rojihin masjidida o'sha o'zimizni ko'chalarda piknik deydi, bizda ziyofat deydi. Ozgina bir yana nimamiz bor, ziyofatimiz bor. Rojihin masjidiga boriladi. 50 boshimiz Rojihin masjidining tarixini tushuntiradilar. Orada haligi bizda ziyofat, ovqatlarimiz, oshlarimiz bor o'sha yerlarda. Maqsadimiz hoji tog'a hojonalar xudo xolasa ko'ngillari to'q bo'lib, ibodatga ham to'q bo'lib, bir damni ham xotirjam olib kelishlari. Xotirjam ibodatlar. Albatta, ham sayohatlari bilan. Ham sayohatlari bilan birgalashib, inshaalloh keyin yana bitta narsa qaytishayotganda oxirida xudo xolasa aeroportga 50 boshimiz birga borib, hoji tog'a hojonalarga 5 litr zamzam suvlarini berib, qo'llariga duolar olib, keyin uchatishadi xudo xolasa aka, inshaalloh. Zo'r. Endi narxlarini, paketlarini aytsak. Paketlarimiz aka, xo'p, o'zi mana hozir bilayotgan bo'lsangiz, bu Umra jamiyati litsenziyalangan firma, qonuniy yo'nalishda, xudo xolasa, buni narxlari aka oktyabr oyiga $1050 qilganmiz. Oktyabr oyi ichiga oxirigacha endi. $1050 qilganmiz aka, xudo xolasa inshaalloh. Agar bundan nima endi masalan bir deylik oila boshisiz 5 ta odamni olib ketyapsiz, 6 ta odamni olib ketyapsiz. Sizga bosim tushmasin, sizga nega tushmasin aka. Agar o'tib berish yo'llari bo'lsa, albatta sizga yoki o'sha haligi nima deydi, oila boshiga yoki bitta kasb bitta bo'ladi baribir odamda. Haligi siz ham biz ham erkak odammiz, haligi ro'zg'orchilik degan narsa bor, lekin odamning maqsadi bor, orzusi bor. Mayli,
agar 5-6 ona ketayotgan bo'lsa, murojaat qilishsin. Imkon qadar aka bizni firma tomonidan yana yengillik qilib beriladi. Ozmas. Ozmoz yengillik bo'ladi. Nimaga? O'sha odam ko'ngliga maqsadi yetsin, Ha, ha? ushalsin. Ushalsin, xudo xolasa inshaalloh aka. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilaman. Mana biz endi hozir mana ozmoz suhbat qurdik Abdurahmonjon bilan. Agar yana sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 24 soat xudo xolasa. Albatta, inshaalloh. Musofirdan kuzatayotganlar bor. Albatta. Misol uchun mana shu o'zimizni nimadan hozir Qirg'iziston, Tojikiston davlatlaridan ham aloqaga chiqishyaptimi sizlarga? Ha, ular aloqalar bo'lyapti. Qirg'izistondan kecha hojilar aloqaga chiqishgan, Tojikistondan aloqaga chiqishyapti. Bemalol aloqaga chiqib ularni ham chiroyli Mana shu kuzatilyapti. o'zimizni vodiydan yoki Toshkentdan uçishaveradi. Albatta, albatta. Vodiydan Toshkentga reyslarimiz bor. Har 2 kunda Har 2 kun, 3 kunda bir reyslarimiz bor. Bemalol o'zlari xohlagan vaqtda reyslarimiz bor. Mana qaysi davlatlardan bo'lishlaridan qat'iy nazar xullas Abdurahmonjonga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa Inshaalloh. Umra jamiyatidan borishlarini so'rab qolaman va tavsiya qilib qolaman akalar. Bizni kanalimizga yo'lashmanglar, sog' bo'linglar Sog' bo'linglar. va yana bizni kutinglar, yana videoroliklarni davom ettiramiz.